Pul bor joyda biling, do'st bor, dushman bor. Pul bor joyda biling, rost bor, yolg'on bor. Pul bor joyda biling, nafs bor, shayton bor. Erkak yig'lamasin do'st pand bersa ham. Boylik adashmoqlik uchunmi, ayting? Boylik hatto baxtdan ustunmi, ayting? Boylik bu hayotga mazmunmi, ayting? Erkak yig'lamasin g'iybat bo'lsa ham. Kimdir ko'rolmasa turgan joyingni, boshing silab mo'ljallasa poyingni, ulfat bo'lib og'ulatib choyingni, erkak yig'lamasin kim.